Onalar o'z farzandlarini 2 yil to'liq emizadilar va bu hukm emizishni mukammal qilaman degan onalarga deydi Alloh taolo. Demak, farzandini mukammal emizdiraman desa onalar 2 yil emizishlari mumkin. Shundan ma'lum bo'ladiki, 2 yildan keyin mumkin emas. 2 yilgacha shuni ichida emizdiriladi. Nimaga desa, insonni jism va jasadini o'rgangan mutaxassis faqih ulamolar aytadilarki, onaning suti onaning bir juz'i. Xuddi mana kafti, qulog'i, ko'zi va hokazosi bir juz'i bo'lgani kabi, sut ham onaning bir juz'i. 2 yoshgacha emgan farzand onani ancha zaiflashtirib qo'yadi. Agar 2 yoshdan keyin ham emishda davom etsa, endi onaning jasadiga zarar kela boshlaydi. Ya'ni onaning juz'i kundan kunga kamayib, quvvati kamayib, bola baquvvatlashib ketaveradi. Farzand baquvvatlashib ketaveradi, ona zaiflashib qolaveradi. Shuning uchun Alloh taolo shuni belgilab qo'ygan. Rosa mukammal emizaman desa 2 yil emizdirsin, tamom. 2 yildan keyin ruxsat yo'q. To'g'ri, ba'zi bir ulamolar 2,5 yil emizdirsa bo'ladi deganlari ham bor. Ular hamluhu va fisaluhu 30 shahro degan oyatdan olishgan. Bolani ko'tarib yurish va emizdirish 30 oy bo'ladi degan oyat bor. Bu yerda ko'tarib yurish deganda homilaning eng ozi kelib chiqadi. Eng ozi 6 oyda farzand tug'ilishi mumkin ekan. 9 oyda hamma 9 oyda tug'ilavermas ekan. 6 oyda tug'ilsa ham farzand sobit bo'lar ekan. Demak, 6 oyni homilaga olib tashlasa, qolgan 20 oyi, 24 oyi bu emizishga qoladi. 2 yil qoladi. Ammo o'sha 6 oyni to sutdan chiqargungacha, taomga farzandni ko'nikma hosil qilgunigacha 6 oy o'tib ketib qoladi. Shuning uchun 2,5 yil emizish ham mumkin degan ulamolar ham bor, lekin bu so'z o'ta zaif, ya'ni hukmga olinmagan, e'tiborga olinmagan.